Mana qarang, Cobalt ishqiboz aka zo'r Cobalt topib kelibdi. Va kelingda. Qayerga kelavering. Tezroq keling. Qush chishsa chishsin, lekin odam chishmasin. Eshitdingizmi? Aka, buni yili nechi aka? 25. 25. Yurgani aka qanaqa buni? Yurmagan hali, chaqaloq. Ha, chaqaloq ekan. Endi tug'ilibdi. Ishqibozlar bormi salonni qarang. Telefondan ham hidi kelib turgandir. Ballonlar ham yangi ekan. Yurmagan aka hali. Nol пробег ekan. Metan сорок bo'lgan benzinda aka. Ha, Puli 13,5 deyapmiz. Dokumentlari qanaqa bo'ladi aka? O'z nomingizdan? O'z nomimizda. Generalniy ham yo'q bo'laveradi. Bo'laveradi. Narxi qancha deyapsiz? 13,5. 13 kami bor a buni. Kelishadigan joyi bor. Ozgina. Telefon raqamingizni aytib yuboring aka. 99lik 99lik 923 923 0748. 0748. Bemalol telefon qilib, yangi Cobalt minaman deganlarga irg'itib qo'yaveradi.